Hammaga salom. Siz ma'lumotlar bazasi kanalini tomosha qilmoqdasiz. Sarimsoq piyoz bu yangi super taom hisoblanadi. Biz bu mahsulotni uzoq yillardan beri iste'mol qilib kelganmiz, lekin hozirgi kunga kelibgina uni qanchalik foydali ekanini anglab yetdik. Hozirgi kunda 100% tabiiy mahsulot yo'q deyishadi. Shuning uchun ham ko'pchilik odamlarni o'zlari foydali sabzavotlardan taom tayyorlashmoqda. Siz tabiiy toza mahsulotni tanlaysizmi yoki supermarketlardagi sun'iy tarzda yetishtirilgan mahsulotlarnimi? Sizni tomorqangizda qoyilmaqom xususiyatlarga ega o'simliklar ko'p. Ulardan biri sarimsoq piyoz. Hatto Gippokrat ham sarimsoq piyozni ko'p yeyishni tavsiya qilgan. U bemorlarga har kuni sarimsoq piyoz tavsiya qilgan ilk vrachlardan biri hisoblanadi. Biz har kuni xom sarimsoq piyoz iste'mol qilishni 5 xislatini bilamiz. Siz vampirlar yoki shamollash bilan kurashasizmi? Farqi yo'q. Bizda siz uchun juda ajoyib mahsulot bor. Bundan tashqari sarimsoq piyozni noxush hididan qanday qutulish sirlarini ham o'rgatamiz. Sarimsoq piyoz qon bosimini pasaytiradi. Xitoylik shifokorlar ko'p asrlardan beri qon bosimini pasaytirishda sarimsoq piyozdan foydalanishadi. Yaponiya hukumati qon bosimini pasaytirishda sarimsoq piyozdan foydalanishlariga ruxsat bergan. Bu davlatlarda meditsina o'ziga xos tarzda rivojlangan. Ularning usullari haqiqatan ham yordam beradi. Infarkt yoki insultni oldini olish maqsadida qon bosimini doimiy tarzda nazorat qilib turish kerak. Agarda sizda qon bosimi bilan muammo bo'lsa, xususan qon bosimingiz baland bo'lsa, siz o'zingizga kerakli dorilarni ham bilsangiz. Assalomu alaykum do'stlar, butun dunyoda koronavirus xavf solib turgan bir paytda sog'-salomat o'z mijozlarini himoya qilish maqsadida har bir klientiga bittadan maskani mutlaqo bepulga sovg'a qilishni boshladi va undan tashqari soch soqol chiqaradigan, bir oyda 8 kilo 10 kilo semirtiradigan, bir oyda 8 kilo 10 kiloga ozdiradigan, oq dog'larni ketkizadigan, psoriazni ketkizadigan, qorinlarni yo'qotib press chiqaradigan, 100% garantiya beriladigan boshqa dori-darmonlarni ham olishingiz mumkin. Sog'-salomat sizning sog'lig'ingiz uchun qayg'uradi. Lekin har kuni xom sarimsoq piyoz iste'mol qilish haqida ham o'ylab ko'ring. Ilmiy tadqiqotlarga ko'ra, sarimsoq piyozda qon tomirlarini yumshatadigan modda bor. Siz sarimsoq piyoz yordamida 12 hafta ichida qon bosimingizni anchayin pasaytira olasiz. Sarimsoq piyoz bakteriyalarga qarshi kurashadi hamda immunitetni kuchaytiradi. Sarimsoq piyoz donalari immunitetga qalqondek yordam beradi. U organizmni zararli bakteriyalardan himoya qiladi va shamollashni oldini oladi. Gohida tabletkalar ta'sirida hazm qilish organlari o'z izidan chiqib ketadi. Bunga sabab foydali hamda zararli bakteriyalarni hamohang bo'lmasligidadir. Sarimsoq piyoz esa tabiiy antibiotik singari ta'sir qiladi. Foydali bakteriyalarni tezroq ishlashiga ko'maklashadi. Zararli bakteriyalarni yo'q qiladi. Dorilardan farqli o'laroq, foydali bakteriyalarga tegmaydi. Bu mahsulotlarda allitsin moddasi bor. Bu modda ularga qarshi kurashishda ancha foyda beradi. U immunitetni kuchaytirib, infeksiyani yengishda yordam beradi. Oddiy shamollash juda ham tez yuqadigan narsa. Uni davolagandan ko'ra oldini olgan ma'qul. Har kuni sarimsoq piyoz iste'mol qilish orqali shamollashdan butkul xalos bo'lasiz. Har kuni sarimsoq piyoz iste'mol qilish shamollashni 63% ga kamaytiradi. Shamollash belgilarini esa 70% ga. Bu juda ham ajoyib. Sarimsoq piyoz rakni oldini oladi. Bunisini kutmagan edingiz, to'g'rimi? Haqiqatan ham sarimsoq piyoz rak hujayralarini rivojlanishini to'xtatadi, DNKni mustahkamlaydi hamda sog'lom hujayralarni ko'payishini ta'minlaydi. Sarimsoq piyoz vitamin hamda minerallarga boy. U bizga kerakli bo'lgan moddalarni barchasini o'zida jamlagan. Butunjahon sog'liqni saqlash tashkilotining aytishicha, har kuni 2-5 gram yangi uzilgan sarimsoq piyoz iste'mol qilish kerak ekan. Siz shu 3 sirni o'ziga yetadi dersiz? Yo'q, shoshmay turing. Sarimsoq piyoz detoksikatsiyada ham yordam beradi. Biz har doim ham foydali narsalarni iste'mol qilavermaymiz. Gohida tez pishar taomlarni iste'mol qilib, zararli moddalarni organizmimizga qabul qilamiz. Sarimsoq piyoz esa zararli moddalardan tozalanishga yordam beradi. U parazitlar hamda dori qoldiqlarini ham yo'q qiladi. Jigarni ishlashiga ham yordam beradi. Jigar sarimsoq piyoz bo'lgan A, B va C vitaminlarini ishlab chiqaradi. Agar siz tonglari uyg'onganingizda og'zingizdan g'alati hid kelayotgan, ko'zlaringiz tagi shishib qolgan bo'lsa, bu sizni jigaringiz zo'riqish bilan ishlayotganini bildiradi. Bu holatda ham sarimsoq piyoz yordamga keladi. Agarda har kuni och qoringa bir dona sarimsoq piyoz iste'mol qilsangiz, sizni teringiz bolalarniki kabi silliq hamda tiniq bo'ladi. Negaki u jigarga organizmni tozalashida yordam beradi. Oshqozoni yaxshi hazm qilmaydiganlar, ishtahasi yo'q insonlar ham sarimsoq piyozni tatib ko'rishlari kerak. Yengil hamda kuchli yo'talni davolash. Shamollashdan hamda uni alomatlaridan qutulishni istaysizmi? Ko'pchilik insonlar sarimsoq piyozni C vitamini bilan birgalikda iste'mol qilishni ma'qul ko'rishadi. Bu immunitetni maksimal darajada tez ishlashini ta'minlaydi. Kuchli yo'talni qaynoq sarimsoq piyozli damlama bilan bartaraf qilish mumkin. Sarimsoq piyozli damlamani tayyorlash uchun sarimsoq piyoz donachalarini tozalab, issiq suv quying. Damlamani bir necha daqiqa ushlab turing. Agarda damlama hidi sizga yoqmasa, ozgina asal yoki imbir qo'shing. Sarimsoq piyoz damlamasi sizga va tomog'ingizga xotirjamlik olib keladi. Ovqat hazm
qilish organlari ham sizdan minnatdor bo'ladi. Ko'pchilik sarimsoq piyoz qo'lansa hidli gul deyishadi. Haqiqatan ham uni hidi ancha yoqimsiz. Bu hidni oldini olishni ham bir nechta usullari bor. Yangi hamda dumaloqroq sarimsoq piyoz xarid qiling. Sarimsoq piyoz qanchalik yangi bo'lsa, shunchalik kam hid taratadi. Sarimsoq piyoz donachalaridan yashil o'simtalarini olib tashlang. Maydalangan sarimsoq piyozni yuvib, hid taratuvchi moyidan xalos qiling. Sarimsoq piyozdan keyin yogurt iste'mol qiling yoki 1 stakan sut iching va nihoyat tishingizni yaxshilab yuvib, sarimsoq piyoz qoldiqlarini tozalang. Endi esa bonus. Sarimsoq piyozdagi alitsin mikroblardan himoya qiladi. Shuning uchun ham undan quloq mikroblarini tozalashda keng foydalaniladi. Sarimsoq piyozni mitti bo'lagini ipga boyling va quloq ichiga soling. Biroz kutib uni chiqarib tashlang. Bundan tashqari, sarimsoq piyoz sochlaringizni chiroyli bo'lishini ta'minlaydi, husnbuzarlarni yo'qotadi, psoriazni davolaydi, vaznni ham bir me'yorda ushlab turadi. Shu bilan yakun yasaymiz. Videoni oxirigacha ko'rganingizdan minnatdormiz. Like bosib kanalimizga obuna bo'ling.